Sirdaryo viloyati Yangiyer shahridan. Bir dona ekan, 19 bosh g'unajlarimizdan. Yeb icharlari, sog'liqlari, yosh-oyliklari hammasi ma'lumoti, yeb icharlari sog'lom. Ma'lumotlariga keladigan bo'lsak, eng arzon narx-navosi 10 oylik 1 yashar atrofidagi g'unajlarimizdan. Hammasi sog'lom, hurmatli akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Narx-navolarga keladigan bo'lsak, bularning eng arzon narx-navosi 12 million 300 ming so'm, eng baland narx-navosi 14 million so'm. Hammasini bir joyga olaman degan akalarimizga 13 million 150 ming so'mdan xayrga o'tib beriladigan joyi bor. Hurmatli akalar, hammasi sog'lom, oldi orqasi kelishgan. Mana bunaqangi qiziloq bo'lsa simmental. Mana bunaqalar bo'ladigan bo'lsa, российский порода, Голштин unaqa emas. Hammasi местный g'onojinlar, hurmatli akalar. Mol olishda adashmaysizlar. Juda ham ko'p videolar ko'ryapmiz. Oq bosh bo'lsa Mickey Mouse, qora bo'lsa Angus, simmental deb sotishyapti. Hammasi местный. Iloji boricha savdogar akalarimiz aloqaga chiqaverasizlar. Olib borib foydalanishga ishlayman degan akalarimizga ham tushaveradigan g'onajilarimizdan. 14 million so'm eng zo'rini yoqqan tanlab olasizlar. Sirdaryo viloyati Yangiyer shahar. Kichkina mollar emas, hammasi yirik mollar. Hammasini bir joyga olaman degan akalarimizga 13 million 150 ming so'mdan. Доставка lari alohida summa bo'ladi. Kelishtirib chiroyli qilib gaplashib beramiz. Greenford novvoslarimizdan bor, Simmental g'unoji, Greenford g'unojilarimizdan bor. Ularda ham alohida videolar bor, aloqaga chiqaverasizlar. Sotuvga, yemga tashlashga tayyor bo'lgan yirik novvoslarimizdan bor. Aloqaga chiqsa, ularni ham videolarni tashlab beramiz. Mollarimiz juda ham serob. 20 boshga yaqin novvoslarimiz bor. Yemga tashlashga tayyor o'zimiz местный novvoslar. Greenfordlar bor. Simmental g'unojin, Greenford g'unojinlarimiz bor. Ularda alohida. Lekin mana 19 ta g'unojin hammasi местный g'unojin, hurmatli akalar. Kimlardir chalg'itib qanaqangi zotdor mol deb yolg'on sotmaymiz. Hammasi местный sog'lom g'unojinlar. Yiriklashtirib, yaqinlashtirib mana bunaqangi qilib olganimiz yo'q, hurmatli aka ukalar. Telefonni boricha eng uzoqlashtirilgan kamerasida olyapmiz. Onlayn ko'rib savdo qiladigan akalarimiz chalg'ib qolmasligi maqsadida. Bir yashar atrofidagi g'unojinlarimizdan. Hammasi yirik g'unojinlar, yemga olib borib boqishga tayyor bo'lgan g'unojinlarimizdan. Aksariyati 1 yashar, 1,5 yashar shu atrofida. 13 million 150 ming so'mdan hammasi bir joyga bo'lsa. Tanlab olishga narx-navolar 12 million 300, eng baland narx-navosi 14 million so'm. Aloqaga chiqaverasizlar.